Assalamu alaikum, Bujan. Wa alaikum assalam. Keling, kızım. Bujan, keşte digene nima? Oyundan sorasam, dinden soradılar. Keşte mi? Keşte matolar getkiledigen, bir tekrar nakışlar, kızım. İlgari, siz dingi kızlar ham nasıl keşte dikişini bilgen? Rostanım. Bilasiz mi menga keshta tikishni kim o'rgatgan? Kim? Dugonalarim. Voy, qanday qilib? Sizga bitta sirimni aytsam, hech kimga aytmaysizmi? Unda eshiting. Mahallamizda fosa qizlar ko'p edi. Bir yil o'tsa, xuddi sayindek bo'lib ketardi. Qizlar yig'ilib olishib, keshtalar, ko'ppilar tikishardi. Boshlariga o'smalar surib, sochlarini jamalak qilib yurishardi. Lekin men ozgina qaysarroq, erkinroq qiz edim. Hech dugonalarimga qo'shilishib kashta tikmasdim. Chunki tikishni bilmasdim. O'smagan bo'lsam, chunki yuvishga erinardim. Sochimni ham jamalak qilmasdim. Uzoq o'tirishga toqatim yetmasdi. Xullas, bir kuni dugonalarim aytgan bir qo'shiq menga judayam yoqib qoldi. Qo'shiqni sehrdan erkinoy bo'lganingiz butunlay o'zgardi. Voy, u qanaqa qo'shiq ekan? Nahori nishda. Hop bo'ladi bu jon.